Hadi canım. Hadi canım. Hadi canım. Hamı geberlik on. Bo'lganim uchun, balki menga yoqishi uchun, meni xursand qilish uchun uyushtirgan bo'lishlari mumkin. Shu to'yimizni 1 yilligiga kutilmaganda, o'sha kuni menga syurprizlar qilib, restoranga olib borib, qizil ranglarga hamma joyi burkab, sharlar, qizil atirgullar qilib, meni mehmon qildilar. Qoyil. Sovg'alar, romantik xursand bo'lib ketdim. Chunki qo'limni so'raganlarda ham bunchalik qimmatladi. To'yimizni 1 yilligiga qayta tayyorlanibdi.